Salam. Bugünkü videoda biz ingilis dilini o'rganishga chetdan boshqacharoq yondashib ko'ramiz va o'ylaymanki, ingilis tilini noldan boshlab o'rganayotgan hamma bu ma'lumotlarni bilish kerak. Keling, birinchi o'zimiz bilgan ma'lumotlardan boshlaymiz. Biz bilamizki, har qanday buyumni yaratishimiz uchun bizga ikkita narsa kerak. Ko'rinadigan narsalar va ko'rinmaydigan narsalar. Bilaman, hozir sal falsafa yangradi. Keling, shuning uchun misollar bilan ko'rib chiqamiz. Misol uchun biz mashina yaratmoqchi bo'lsak, bizga birinchi o'rinda ko'rinadigan narsalar kerak, uning qismlari va bizga ko'rinmaydigan narsalar kerak. Bilim, ko'nikma, tushuncha, fikr deymiz. Bino qurmoqchi bo'lsak, qurilish materiallari kerak va undan to'g'ri foydalana olish uchun bilim, ko'nikma kerak. Ingliz tilida ham xuddi shunday. Biz ingliz tilida gapira olishimiz uchun bizga yetarlicha lug'at kerak va ulardan gap tuza olishimiz uchun bizga bilim, ko'nikma, fikr, tushuncha kerak. Demak, har qanday narsa yaratilishi uchun ko'rinadigan narsalar va ko'rinmaydigan narsalar kerak ekan. Keling, endi ingliz tiliga qaytamiz. Mana shu ko'rib turgan doirani ingliz tili deb olsak, qizilga bo'yalgan qismi bu lug'atlar, qoraga bo'yalgan qismi bu bilim va ko'nikmalar. Biz o'rganishimiz kerak bo'lgan qonuniyatlar, grammatik qoidalar va boshqalar. Ko'rib turganingizdek, bu yerda o'qituvchini bera oladigan narsasi juda ham chegaralangan va juda ham kichik. O'qituvchi faqatgina mana shu bilim bera oladi, mana shu grammatik qoidalarni tushuntira oladi. Lekin o'quvchini o'zi mustaqil hamma berib borilgan lug'atlarni yodlashi kerak. Endi qancha lug'at yodlasa, kundalik suhbat qura oladi degan savol bo'lishi mumkin. Keling, shu haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Mana shu ekranda ko'rib turgan lingvist olim nechta so'z kundalik suhbat qura olish uchun yetadi degan savol ustida tadqiqot o'tkazgan va uni fikricha 1000 ta tanlangan so'z kundalik suhbatni 81% dan 84% gacha tashkil qiladi. Bu degani, biz mana shu 1000 ta tanlangan so'zni yodlasak, biz bemalol kundalik suhbat qura olamiz degani. Keyinchalik boshqa kitobda xuddi mana shu savol bo'yicha o'tkazilgan 4 ta boshqa tadqiqotlar berilgan va ularning natijasi solishtirilgan. Mana bizga 4 ta korpus. Bu tadqiqotlar 4 ta korpusda o'tkazilgan. Korpus bu shunday bir kompyuter dasturi. Unga ko'p matnlar kiritiladi va o'sha matnlardagi berilgan so'zlar necha marta takrorlanishiga qarab qaysi so'z qanchalik ko'p takrorlanadi, qaysi so'z qanchalik asosiyligini hisoblab beradigan dastur bu korpus deyiladi. Demak, mana shu 4 ta tadqiqot 4 xil korpus yordamida o'tkazilgan. Birinchi, akademik korpusda 3,5 millionta so'z bor va hamma so'zlar bu ilmiy, san'at, qonunchilikka doir matnlardan olingan. Keyingisi Parkin korpusi 300 mingta so'z bor, hamma matnlar faqat iqtisodiyot faniga tegishli maqolalardan olingan. Uchinchisi Land korpusi 500 mingta so'zdan iborat, hamma matnlar odamlar o'zaro gaplashgan dialoglardan olingan so'zlar hammasi. To'rtinchisi badiiy asarlar korpusi 3 millionta so'zdan iborat, hamma matnlar faqat ertaklardan, badiiy asarlardan olingan. Endi o'sha saralangan 1000 ta asosiy so'zlar mana shu 4 xil korpusda necha foizini tashkil qilishini olimlar hisoblab ko'rgan. Va mana natijalar. 1000 ta, agar biz 1000 ta asosiy so'zni bilsak, ilmiy maqolalarni 70%gacha tushuna olamiz. Parkin korpusida o'sha 1000 ta asosiy so'z 77%ni tashkil qilgan. Mana kundalik suhbatdan yozib olingan dialoglarni esa 85%ini tashkil qilgan. Bu ko'rsatkich hozir ko'rgan olimimizni xulosasi bilan deyarli teng bo'lib chiqyapti. Demak, ancha ishonarli. Demak, biz mana shu 1000 ta so'zni bilsak, biz bemalol kundalik suhbat qura olamiz. Va badiiy asarlarni 81%ini tashkil qilar ekan saralab olingan 1000 ta asosiy so'z. Endi bu 1000 ta so'zni o'zini alohida yodlashga menimcha bir 2 oy vaqt bemalol yetadi. Lekin uni
biz ancha qisqartirishimiz mumkin. Xuddi mana shu berilgan 9 ta sonni alohida-alohida yodlagandan ko'ra ularni guruh qilib yodlash oson bo'lgani kabi so'zlarni ham alohida-alohida yodlamasdan bir-biriga mos qilib guruhlab ularni birga juftlab yodlasa ancha oson yodlanadi va so'zlarni qanday ishlatilishi ham o'quvchi o'zi o'rganib oladi. Aynan mana shu uslub bilan biz 1000 ta so'zni 1000 ta emas, balki 500 tagacha tushirishimiz mumkin. Va mana shu 500 ta so'zni hammasini ro'yxatini Telegram kanalga tashlayman. Ularni qanday o'qilishini, talaffuzi bilan va siz bu 500 ta so'zni bemalol bir oyda hech qanday ortiqcha zo'riqishsiz, ortiqcha ko'p vaqt sarflamasdan yodlab olishingiz mumkin. Eng muhimi doimiy takrorlab, doimiy yodlashga harakat qilish. Demak, lug'atlar haqida gaplashdik. Demak, 500 ta lug'atni mukammal yodlasa, biz bemalol kundalik suhbat qura olar ekanmiz. Keling, endi bilim, mana shu qonuniyat, grammatik qoidalar haqida gaplashamiz. Bu olim esa 40 yil faqat yangi qobiliyat qanday orttiriladi degan savol ustida bosh qotirgan. Va uni eng mashhur kitobida uni aytishicha yangi qobiliyatni, yangi o'rgangan qobiliyatimizni 300 martadan 500 martagacha takrorlaganimizdan keyingina uni biz amalda tatbiq qila olar ekanmiz. Agar 3000 martadan 5000 martagacha takrorlasak, biz uni avtomatik tarzda yengillik bilan bajara olar ekanmiz. Bu ko'rsatkichlar ingliz tili bilan ham juda ham mos keladi. Shaxsan o'zim o'quvchilarim bilan tajriba o'tkazganman bu narsa haqida. O'quvchilarimga yangi mavzu o'tganimda, toki ular amalda to'g'ri qo'llay olgungacha men ularga kamida 500 marta eslatishimga to'g'ri keladi. Misol uchun men zamonlar mavzusini o'tsam, men har darsda o'quvchilar gap tuzayotganda zamonni hisobga olish kerakligini va zamonni qanday qo'llash kerakligini eslatib turaman. Va necha marta bitta darsda necha marta eslatganimni belgilab qo'yaman va o'rtacha bitta darsda 20 marta zamonni hisobga olish kerakligini o'quvchiga eslatishimga to'g'ri keladi. Va bu narsa 2 oycha davom etadi. 2 oyda 24 ta dars bo'lsa, 24 ta darsda men har darsda 20 martadan zamonni to'g'ri hisobga olish kerakligini eslatgan bo'lsam, bu 480 ta bo'ladi, ya'ni 500 taga yaqinlashib qoladi. Va 2 oylardan keyin ular o'sha zamonni to'g'ri qo'llab, gaplarni to'g'ri tuza olishni boshlaydi. Bu amalda juda ko'p o'zini isbotini topgan. Biz shu paytgacha 9 ta mana shu 9 ta dars o'tgan bo'lsak, biz aslida 3 ta yangi qobiliyat, yangi ma'lumot o'rgandik. Birinchisi, gaplarni qanday tuzish, ya'ni birinchi asos aytiladi, keyin qo'shimcha ma'lumotlar tuziladi. Keyingisi, zamonlar qaysi shaxs bilan qanday kelishini o'rgandik va undan keyin so'roq gap va inkor gap tuzishni o'rgandik. Mana 3 ta yangi qobiliyat. Va mana shu qobiliyatlarni o'zlashtirib amalda qo'llashni boshlashimiz uchun biz ularni kamida 300 martadan 500 martagacha takrorlashimiz kerak. Buni mashqlar bilan takrorlaymiz, buni videolarni takror ko'rib o'zlaringiz mustahkamlashlaringiz kerak. Doimiy takrorlanib turish kerak. Men aniq ishonaman, birinchi ko'rganlaringizda bu mavzular tushungansizlar, lekin tushunishni o'zi yetarli emas. Bu xuddi sportchilarni kuzatgan bo'lsangiz ham, sportchilar yangi harakat o'rgangandan keyin ular har kuni oylar davomida o'sha yangi o'rgangan harakatini takrorlaydi. Ular birinchi ko'rishdayoq o'sha harakatni qila oladi, o'sha harakatni tushungan, lekin uni amalda yengil bajarish uchun ular oylab 500 martalab, 1000 martalab o'sha harakatni mustahkamlash uchun doimiy takrorlaydi. Xuddi mana shu narsani ingliz tilida ham qilishimiz kerak. Mana shu sizga berilgan 9 ta asosiy mavzuni doimiy takrorlashingiz kerak.
har bitta berilgan so'zlarni faqat doimiy yodlab yurishingiz kerak. Va aynan mana shu takrorlashlardan keyingina o'sha 300 marta, 500 marta takrorlashlardan keyingina o'zingizda kutilgan natijani ko'ra olasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.